Bir kuni bir ovchi yigit miltiqni yelkasiga ilib, bir bosar itini yetaklab toqqa ovga chiqibdi. Toqda bir necha bedana va kaklik yotibdi. Ovi barordan kelgan ovchi yigit xush kayfiyatda toqdan pastga tushayotgan mahal ko'zi bir g'orga tushibdi. Asta g'orga kirib, ne ko'z bilan ko'rsinki, ichkarida urg'ochi bo'ri ikkita bolasini emizib yotganmish. Ovchi yigitni ko'rgan ona bo'ri tishlarini ko'rsatib irillabdi. Yigit shosha-pisha urg'ochi bo'rini miltig'i bilan otib tashlabdi. Bo'ri bosar esa bo'ri bolalarini g'ajib tashlabdi. Ovchi yigit oqshomda uyga qaytib kelibdi. Do'stlarini uyga chaqirib, ziyofat beribdi. Ziyofat yarim tungacha davom etibdi. Tongda ovchi yigit hovlidagi shovqindan uyg'onib ketibdi. Yugurib tashqariga chiqsa, ne ko'z bilan ko'rsinki, hovlining o'rtasida buzoqdek keladigan bahaybat erkak bo'ri turar, yonida esa ovchi yigitning 5 yoshli qizi bo'rining dumidan tortardi. "Dada, qarang, kuchuk katta kuchuk!" deb baqirardi qizi. Yigitning vujudi soniyada muzlab qolgandi. U kecha tog'da o'zi o'ldirgan bo'ri bolalarining otasi edi. Yigitning shuurida "Tamom, qizchamdan ayrildim. Bo'ri qasos olgani keldi." degan fikr yarq etibdi. Shunda erkak bo'ri asta qizaloqning ustiga engashib, uning yuzlarini iskabdi va yigitga qarab mungli ovozda uvlabdi. Masofa qanchalik uzoq bo'lmasin, yigit bo'rining ko'zlaridan oqqan yoshni ko'rib turardi. Bo'ri chaqmoqday tezlik bilan yugurib, devordan sakrabdi va ko'zdan g'oyib bo'libdi. Ovchi yigitning rangi oqarib ketgan, bo'lishi muqarrar bo'lgan mutxish voqeadan qo'rqqanidan butun vujudidan ter quyular, oyoqlari qaltirar, tili kalimaga kelmasdi. Arang qadam bosib borib, qizchasini quchoqlab, ho'ngrab yig'lab yubordi. Ha, bo'ri uning farzandini avaylagan edi. Hatto shu tilsiz, ongsiz, eng vahshiy jonzot ham bolaga rahm qilgandi. U esa inson bo'la turib bo'ri bolalarga achinmagandi. Shundan so'ng yigit miltig'ini toshga urib sindirib tashlabdi va qaytib ov qilmaslikka qasam ichibdi.